bo'ldi. Ha. Xullas, gap bundoq. Дом imiz bitibdi. Ko'chib borib yashasa bo'lar ekan. Endi, Abdullajon, seni ro'zg'oringni alohida qilamiz. Дом ga ko'chib borasan. E, dadasi, nimalar deyapsiz? Voy, Nima dedim? Abdullajon hech qayerga ketmaydi. Oybekni chiqaramiz. Endi Abdullajon qariganimizda bizga yaxshiroq qaraydi, dadasi. Bu nima deganing, onasi? Dada, qo'limni yuvib keling. To'g'risi hamda, dadasi. Abdullajon qoladi, Oybek chiqadi. Bu uyda meni aytganim bo'ladi. Abdullajon, tayyorgarligingni qil. Ko'chib chiqasan. Xo'p. Dadasi, bu nima qilgan? O'chir! Necha marta aytganman senga, bolalarni biridan birini ajratma deb. Voy, men yomon gap gapirdimmi? Abdullani ishlari bir yaxshi. Birga tursa hech narsadan qiynalmaymiz. Ey, esi yo'q xotin. Hozir nima qilganingni bilasanmi? Bir o'g'lingni ko'kka ko'tarding, ikkinchisini yerga ko'mding. Voy, Oybekning ishlari zo'r paytda Abdullaga дом oldiruvding. Endi Abdulla bilan yashamoqchimisan? Bir narsani yaxshilab eshitib qo'y. Erkak kishini omadi bilan hazillashma. Undan ko'ra ikkala o'g'lingni ham duo qil. Ikkalasini ham ishlari yurishib ketsin. Men Och, yop og'zingni. Sen onasan. Shuni unutma.